السلام يا شمسس، السلام عليكم، كيلين اترين رحمت سيز كاسمي تولوك دي بيشتك اها شنقا نما ماما بيشو تقلوك سيزنا شو دي سايزمان يزم دا دوغم بوردا خوم لدورلك دان تشكان بلمي ما كريم دان تشكان من ما بوغان بيسا بوغان منو نيچ مرتا كيلشم كيراك دا وصو بور ميزو كيت قزبلا اسما دوغ يا هرخل مولا جلارمز بو mezoterapiya qilaman, mikro ignalar yordamida yuzingizga dog'ga qarshi preparatni yuboramiz. Ibi ukol qilasiz yuzingizga. Yo'q, menga unaqa narsalar to'g'ri kelmaydi. Endi dog' bitta yoki ikkita muolaja bilan ketadigan narsa emas. Uni albatta ichkaridan ham terapevt, gastroenterolog bilan yoki infeksionist bilan maslahatlashgan holda, gormonlarni tekshirtirgan holda, plus kosmetolog davolaganda yaxshi effekt olasiz. Agar bir taraflama davolasak, yoki ichkarini yoki tashqarini, terini bundan hech qanaqa to'liq yo'q. Chunki biz doim ikki tomonlama yondashganimizdagina dog' ketadi va dog' bir marta yoki ikki marta muolaja bilan ketadigan narsa emas. Uzoq ishlanadigan narsa. Ishingizga garantiya berasizmi? Opa, jamoa, biz hech narsaga garantiya bermayman, chunki bu organizmda dog'ga, simbolik dog'ga hech qachon garantiya berib bo'lmaydi. Dog' shunaqa narsaki, hech ikki taraflama professional davolanganda ham ba'zi holatlarda ketmasligi mumkin. Shuning uchun qanaqa patient kelishidan qat'iy nazar, men dog'ni 100% raz va navsigda yo'qolishiga garantiya bera olmayman. Ibi. Qanaqa qasam, siz ishingizga garantiya bera olmasangiz, agar yaxshi SPF'siz bo'lmasa, davolanganing foydasi ham yo'q, men bez SPF davolanmayman. SPF'siz nima deydi u? SPF quyoshdan himoya qiladigan kremda har qanaqa dog'ni davolashda men professional SPF beraman. A bor oldim Kareski. Na 35 mingga oldim. 35 mingga men to'g'risini aytsam bozordagi SPFlarga ishonmayman. Chunki 35 minglik SPF, masalan, upakovkasi bor, kelishi bor, bilmaysiz nechinchi qo'l. Shuning uchun men bozordagi SPFni oqlamayman. Mayli, boshqa kremlarni berishlari mumkin-da, lekin SPFni doim professional olganingiz yaxshiroq. Sizda bormi qani sizga? SPF-larim bor. Mana masalan, ana bu SPF-im bor. Doktor Kapudan CC. Hamma yuzga tushadi, maksimal 8 soat himoya qiladi. Qancha do? 400 ming? 10 ming. Bir tane alkam sovib bo'lsin. Sovib bo'ling.